Diqqat qiling, pensionerlar yanvar oyi pensiyalari bo'yicha muhim xabar chiqdi. Pensiya jamg'armasi sanani ochiqladi. Pensiya qachon tushadi? Kechikish bo'ladimi? Pensiya jamg'armasining javobi hammani hayratga soldi. Yanvar oyining pensiyasi masalasi va nihoyat aniq bo'ldi. Pensiya jamg'armasi rasmiy bayonot berdi. Yanvar pensiyasi haqida yolg'on gaplarga ishonmang. Pensiya jamg'armasi rasmiy javob berdi. Hoziroq bilib oling. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Tezkor yangiliklardan, birinchilardan bo'lib xabardor bo'lishni istasangiz, videorolik ostiga like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Like bosgan insonni Xudoyim doim qo'llasin. Diqqat qiling. Joriy yilning 31 dekabrdan 4 yanvar kunlarigacha Yangi yil bayrami munosabati bilan yurtimizda barcha fuqarolar uchun dam olish kunlari deb e'lon qilindi. Tabiiyki, hozirda pensionerlarda yanvar oyi pensiyasi qachon beriladi kabi savollar tug'ilmoqda. Mazkur masala yuzasidan pensiya jamg'armasi tushuntirish berdi. Qayd etilishicha, pensiya jamg'armasi tomonidan moliyalashtiriladigan mablag'lar har oy uchun tasdiqlangan O'zbekiston Respublikasining davlat byudjeti to'g'risidagi qonun bilan ko'zda tutiladi. 2026 yil uchun O'zbekiston Respublikasi davlat byudjeti to'g'risidagi qonun bilan pensiya jamg'armasining 2026 yil uchun xarajatlari tasdiqlanganligini inobatga olib, yanvar oyi plastik karta orqali oluvchi fuqarolarning pensiya to'lovlari 5-yanvardan boshlab yuklanadi. Shu munosabat bilan 2026 yil 5-yanvar kunidan boshlab pensiya jamg'armasi tomonidan pensiya to'lovlari uchun mablag'lar pensiyani yetkazib beruvchi tashkilotlarga moliyalashtirib berilishi boshlanadi va amaldagi tartibga ko'ra pensiya mablag'larini har oy bank plastik kartasi orqali oluvchilarga oyning 5-sanasiga qadar o'tkazib beriladi. Pensiyani naqd shaklda oluvchi fuqarolarga esa to'lovlar har oyning 4-sanasidan 27-sanalari oralig'ida yetkazib beriladi. Ma'lumki, joriy yilning 31 dekabrdan 4-yanvargacha bo'lgan kunlari Yangi yil bayrami munosabati bilan dam olish kunlari etib belgilangan. Shu sababli yanvar oyi pensiyalarini to'lash muddati bo'yicha savollar yuzaga kelgan. Ma'lumki, naqd shaklda oluvchi fuqarolarga oyning 5-sanasidan 27-sanalarigacha Xalq bankining sayyor kassalari tomonidan tasdiqlangan kunlarda va grafiklar asosida mahalla fuqarolar yig'inlari orqali yoki fuqarolarning yashash manzillariga yetkazib berilishini ma'lum qilamiz, deyilgan xabarda.